O'g'lim, Rossiyaga borib bemalol ishlab kelaver. Yuborgan pullaring tin-tinigacha o'zim yig'ib beraman. Men seni bankingman. Dada, sizga ishonaman. Faqat sizga ishonaman. Assalomu alaykum, dada. Ke, ikkinchi bolam. Haligi pul bering, dada. O'zi 412 ming pensiya olsam, qaydan beraman senga pul? Akam pulidan bering. U berolmayman undan. U akangga va'da berganman men. Qancha? 500 dollar. Bir oyda beraman. Ma, Soxta emasmi bu? Nerimni buzma, bola. Ye, bilib telefon qilyaptimi bu? Ha, bolam, yaxshimisan? Ha dada, yaxshimisiz? Soqqan soqqa urib yig'yapsizmi? Ha, ten teniga teginmasdan yig'yapman. Bu mening onam, bu mening onam. Ota haqida qo'shiq aytsang ham akang puldan berolmayman. Dada, bermasangiz bo'lmaydi, yakshanba kun qaytaraman. Qancha? 1000. Ha. Rahmat. Yakshanba kundan kech qolmasin. Ye, bu yoq bu yoqqa kamera qo'ymaganman, qaydan bilyapti bu? Alo, ha bolam, yaxshi ishlayapsanmi? Rahmat dada, pul ancha ko'payib qoldimi? Ha, ancha yig'ilib qoldi. Dada, pulni vaqtida qaytaraman. Ha, bera olmayman, akangni puli. Kuyovingiz ishi yaxshi emasda. E, kuyovimda ishi ham bormi? Qizingizga rahmingiz kelmayaptimi? Ha, vaqtida qaytar. Ko'tarmayman. Alo, yaxshimisan? Akang pulni oluvding, yakshanba kun beraman deb, u qaysi yakshanbaligini so'ramagan ekanman-da. Yil bo'ldi, joyi qo'yib qo'yish kerak uni. Hozir telefon qo'yaman. Ye, meni asam buzyapti bu. Siz tergan raqam siz uchun xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. Assalomu alaykum bankim, men keldim. Bechora akam. O'g'lim, san ham puling yig'ib beraymi?